Bolgar va Qorajon ko'chatlari. Aka, assalomu alaykum. Yaxshi, sizdan bilib? Yo'q, opadan. Qanaqa ekan? Shuning uchun ham sizga pomidor bo'lgan opa. To'y chiroyli narsa olgan. Pomidorlar qancha, opa? Pomidor. Bular. Bular 25 ming. 25 ming. Volgograd ha bular. Ha, Volgaga. Mana kashi 25 ming. Baqlajonlar qancha bo'ldi? Baqla ham 25 ming. Pomidor har xili bor. 25 ming so'mdan. 1000 so'mdan chiqyapti dona. Ha, donasi 1000 so'mdan. Чисто paket. Lajayinda ular. Lajayim bor, Arden bor. Lajayinlar 1000 so'mdan ekan, aka ukalar. Bolgarlar qanchadan? Bolgarlar Bolgarlar 20 ming. 20 ming so'm. Mana 45 ta bor ekan, 20 ming so'mdan qolibdi, aka ukalar. Har xilidan bor ekan. Bodringlar qanchadan, bodring ko'chatda? 1000 so'mdan mana, aka ukalar. 1000 so'mdan bo'lib qolibdi. Gulli, har xil gullardan olib. Mana ko'chat bozordamiz, aka ukalar. Mana baqlajon, balgar hammasidan bor. Aka, balgarlar qanchadan? Bolgarlar 25 ming so'mdan. Bodring urug'i ha bular? Qanchadan bular? 20 ming so'm ekan, aka ukalar. Baqlajonlar? Baqlajonlar ham 25 ming. 25 ming so'm ekan. Bular lajayn ha? Bo'ladi. Bunisi lajayn. Bunisichi? Volgograd. Volgograd. Qancha lajayn? Lajaynlar 30 ming. 30 ming so'm. Yaxshi ha? Yaxshi. Volgogradchi? 25 ming. 25 ming, aka ukalar, Yerqo'rg'on bozoriga kelaverasizlar. Bo'ron navidan mana pomidorlar katta-katta bo'lib qolgan. Olib borib kechqurun salqinga ekasizlar, shom payti. Zo'r tutishi, xudo xohlasa. Sadina bor, bir metrga ikkita ekiladi. Sadinavi bir Ha, metrga xuddi ikkita. qirmizidek hosil beradi, Nima 80 uchun, minggacha. nima uchun bir metrga ikkita ekiladi? Sababi hosil juda katta-katta bo'ladi. Katta bo'ladi, yaxshi bo'ladi, ha? Shuning uchun ham 80 ming sotamiz. Nechta bo'ladi? 100 tabacha. 100 ta bo'ladi, 80 mingdan sotiladi mana, aka ukalar. Volgograd mana 20 ming. Urug'iga garantiya. Ha, 1000% zo'r. Buchi bolgarchi? Bolgarskiy Nech pul? 35 ming. Bodringlarchi? Bodring donasi 1000 so'mdan. 1000 so'mdan, aka ukalar. Bular Buxarskiy, ha? Buxarskiy. Qanchadan? 20 ming bo'lsa ham beramiz. Aha, bularchi? Volgograd. Volgograd mana, aka ukalar. Uydanalar qanchada boyagi rayhonlar? Bular miyatalar 5 mingdan. Miyata, ha, rayhon, miyatalar. Yashil. Bu gullar har xil. Hammasi Nech 1000 puldan? 1000 1000 so'mdan ha bular. Kelaverasizlar mana, har xil gullardan bor, 1000 so'mdan, aka ukalar. Yerqo'rg'on bozori ya. Tarvuz ko'chatlar mana kerak bo'lsa 2,5 ming so'mdan donasi tarvuz ko'chatlari. Mana bodring ko'chatlar bor ekan. Bular 1,5 ming so'mdan, aka ukalar. Ha, har xilidan bor. Karam ko'chatni ham reklama qiling. Bu qancha? 1,5 ming. 1,5 ming so'mdan mana karam ko'chatlar, aka ukalar. Yerqo'rg'on bozoriga kelaverasiz. Gullarni har xilidan bor. Manaki. Gullar optimga nechi puldan? Optimga 2,5 dan. 2,5 ming so'mdan, aka ukalar mana. Kelaverasizlar. Qashqadaryo, Qarshi Yerqo'rg'on bozoriga. Gullarni zo'ridan bor, xilma-xilidan bor mana. Balgar qancha, baqara qancha ko'chat? Bolgar baqqallar 25 ming yashiga. 40 ta bo'yicha. 25 mingdan 40 ta bor ekan mana, aka ukalar. Mana bu yerda ham ko'chatlar bor. Aka, qancha bo'lyapti bular? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 20 ming 20 ming so'm Volgograd, ha? Volgograd mana zo'rlardan. Nechta bo'ladi, aka? 110 tadan oshiq aka. 110 ta. Mana shu ko'chat bozorga kelasizlar. Akamizlar, mana hozir men video qilib kelyapman. Videoni oxirigacha kuzatib turgan bo'lsanglar, video qilib kelyapman. Eng arzoni mana shu akamizga mana. Tanib qo'yinglar akamizni. 20 mingni qilib qo'ydi. 25 ming, 30 ming har xil aytishyapti-da, xullas. Va akamiz arzon qilib beradilar. Bizni kanalda aytib kelsanglar bo'ldi, Ibrohim bozorchidan. Mana aka ukalar kelaverasizlar, xudo xohlasa. Baqlalar, bolgar. Baqla qanchadi? Baqla ham xuddi shunaqa bir xil narx. 25 ming sotyapti ekanlar. Mana kanalimda aytib kelinglar, 20 mingdan qilib beradilar, xudo xohlasa. Mana balgarlar qanchadan? Balgar ham shunday narxga qilib berar ekanlar, aka ukalar. Telefon nomerini ayting. 99lik 99lik 018 018 0551. 0551 telefon raqami, telefon qilaverasizlar mana, aka ukalar.